Assalomu alaykum qadrli obunachilar, aziz akalar, ukalar. Bugun biz sizlar bilan stoykani texnikasini o'rgatamiz. Stoykada ishlashdi, birinkilarda ishlashdi, priyomlarda ishlashdi o'rgatamiz. Ko'pchilik ko'pincha xato qiladi. Shu xatolarni qaytarmaslikka to'g'ri ishlashni o'rgatamiz ustiga. Birinchi o'rinda stoyka turishni o'rgatamiz. Oyoqlarni mana bu holda turamiz, mana bu yerda turib, uzoqqa ketmaymiz, uzoqqa ketmaymiz. Yoqlashmi? Oyoqlarni juftlashtiramiz. O'ng yelka tomonga oyoqni yelka kengligida ochamiz. O'ng tomonga orqaga tortamiz. Bu degani o'ng qo'l bilan o'ng qo'l yelkalar rasalashtiradi. Mana stoykada. Ramzal stoykamiz. O'ng qo'l himoyada chap qo'l oldinda oldindagi udalarni himoya qiladi. Mana shu stoykada. Yaqinroq olamiz. Yaqinroq. Endi bir ikki udalarni ko'rsatamiz sizlarga. Stoykada turamiz. Bir ishlagan vaqtda yelkani qismasdan stoykada mana bunda ishlamaymiz, bunda ishlamaymiz. Yelkani qismasdan svobodni turamizda. O'z joyida himoya qiladi, peredni qo'l oldinda himoya qiladi. Peredni qo'l oldinda himoya qilgan vaqtda turganimizda bir ishlagan vaqtda oyoqlar buriladi, qo'l mana bu holda chiqadi. Ijoyiga qaytarib tushiradi. Sabab qo'l mana bunday chiqmaydi. Yo ma pastdan chiqmaydi. Qo'l stoykada turibdimi? Yelkani qismasdan hop, yelkani oxirga otdi. Ikkita qo'lim ham bayoq bor degan. Mana bu yer bor, mana bunday urmaydi. Yo ma bunday emas. Qo'l borga emas ana. Mana shu ikkita barmoq. Perchatkani mana, perchatkada mana mana ikkita barmoq, mana bu yer bor degish uchun. Perchatkani chunki mana bu yer ishib turadi-ku. Shu uchun mana shu ahvolda urish kerak qo'l. Shingalkadan ham tagi shunday. Mana shu ikkita bayoq tegish kerak. Chunki mana bu ikkita suyak mabegini to'xtatib qoladi. Mana bu ikkita suyak oxirgacha kelgan, qalin suyak. Stoykada turamiz. 1. Raz. Yana stoykada turamiz. Yelka oxirida yelka chiqadi. Hop. Mana bunday udar yo'q. Mana naqasiga bu chaqirtuvchi udarlar, bunday emas. Udarni uxlatadigan udar joydan chiqadi. 1. Hop, yana stoykada. 1. Hop, oxiri yelkadan chiqish kerak. Tagi endi 2 ni ishlaymiz. Stoykada turamiz. 2. Oyoqni buramiz, joyiga qaytarib qo'yamiz. 2. Oyoqni buramiz, joyiga qaytarib. 2 ham xuddi shunday. Oyoq orqada qolib ketib, yoki chelesiga mana bunday chiqmaydi. Agar oyog'im orqada qolib ketsa, mana bunday chiqadi. Oyog'im bursa agar mana oldinga chiqadi, yelka bu orqaga tushib tekis turadi. Mana shu 2 bo'ladi. Mana shu 2. Oyoqda orqadan tortib chiqsa, udar qattiq bo'ladi, yerga upor berish kerak. Abizatsiya bo'ladi. Yer namisasin bo'lsa. Hop. Hop. Mana shuni stoykada turamiz. Raz. 2. Raz. Mana shuni. Bu oyoq buzdan o'tib ketmasligi kerak. Kamida mana bu. Bo'ladi, qisiladi. Mana stoykada ishlamadi. Bugunga bizni kuzatib boringlar. Keyingi trenovkada yana bir ikkita priyomlarda yaxshi priyomlarda xatolarni, kamchiliklarni to'g'rilab boramiz. Rahmat.